assalomu alaykum amerika ovozi muxlislari aqshning nyu yorkda joylashgan jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasi chiqargan yangi hisobotga ko'ra hozir dunyoda 259 ta jurnalist hibsda bu o'tgan yilga qaraganda 60 taga ko'p qaysi mamlakatlar muxbirlarga eng katta ta'ziq o'tkazyapti nega hozir mana shu savol bilan tashkilotning yevropa va markaziy osiyo bo'yicha tadqiqotchisi gulnoza saidga murojaat qilmoqchiman gulnoza nyw yorkdan biz bilan skype orqali hozir aloqada Jurnalistlarning himoya qilish qo'mitasi har yili ana shunday hisobot chiqaradi bu yilgisi nimasi bilan farq qiladi haqiqatdan ham bunday hisobot chiqarish biz uchun an'ana bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yildan beri biz har yili mana shunday hisobot chiqaramiz va bundan tashqari boshqa hisobotlarimiz bor bugun gapirayotganimiz mavzu aynan qamoqda saqlanayotgan jurnalistlar haqida bo'lsa mana bundan yana bir necha kun o'tib nobud bo'lgan o'ldirilgan jurnalistlarga oid hisobot chiqaramiz uni ham kuzatib boring savolingizga qaytadigan bo'lsam odil bu, bu yilgi hisobotning boshqa hisobotlardan farqi shundaki yil davomida ya'ni 1 dekabrgacha mana shu yilning birinchi dekabrigacha misli ko'rilmagan sonli jurnalistlar qamalgan qamoqda saqlangan ya'ni o'sha aytib o'tganingizdek butun dunyo bo'ylab bu raqam ikki yuz ellik to'qqiz jurnalistga teng bu ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yildan beri eng baland raqam gulnoza jurnalistlarni xafa qilayotgan mamlakatlarni sanab o'ta olasizmi albatta birinchi o'rinda bu yili turkiya Uh, bu an'anadan sal farq qiladi chunki odatda birinchi o'rinda xitoy turardi bu yili xitoyda qamalgan uh, jurnalistlar biroz pastroq va turkiyada ancha baland uh, bizning hisob kitoblarga ko'ra uh, mana shu yil birinchi dekabrida de, qamoqda uh, sakson bir jurnalist bo'lgan turkiyaning o'zida uh, bu biz uh, isbot topolgan va o'sha uh, jurnalistlarning aynan uh, jurnalistik faoliyati sababli qamalganini isbotlay olganimiz hollar bundan tashqari yana kamida oltmish yetti jurnalist turkiyada panjara ortida bo'lgan birinchi dekabr kuniga oladigan vaziyatni aytsam lekin ularning ishlarini biz ə, o'sha metodologiyamizga ko'ra uh, isbotlay olmadik turli sabablarga ko'ra bundan uh, tashqari o'sha aytganimdek birinchi o'rinda turkiya ikkinchi o'rinda xitoy bo'lsa undan keyin misr uh, eritreya va efiopiya bu birinchi beshlik gulnoza metodologiyani tilga oldingiz shu uh, haqida ham gapirib o'tsangiz uh, bu hisobot qanday amalga oshirilardi birinchi uh, navbatda o'sha nimaga birinchi dekabr haqida gapirayotganimni aytib o'tsam bu aynan birinchi dekabr kuni dunyo bo'ylab uh, hukumatlar tarafidan uh, ya'ni o'sha davlatlar adliya tizimi tarafidan uh, uh, nima hibsga olingan yoki qamalgan ya'ni qamoq jazosiga hukm etilgan jurnalistlarni biz hisob kitob qilamiz ya'ni yil davomida qamalib va keyin chiqqan jurnalistlar bo'lishi mumkin bular bu hisobotga kirmaydi undan tashqari biz har bir mamlakatda o'sha jurnalistlar advokatlari bo'ladimi oila a'zolarimi yoki hamkasblari muharrirlari va shular bilan yaqinda hamkorlik qilib har bir ishni obdon o'rganib chiqamiz ya'ni o'sha jurnalistning qamalishi haqiqatdan ham ishi bilan ya'ni o'sha mehnat faoliyati bilan bog'liq bo'lganmi yo'qmi shuni biz yuz foiz ishonch bilan tasdiqlay olsak shunda bu jurnalistlar ismlari bizning hisobotga kiritiladi gulnoza bu uh, kabi xalqaro hisobotlarda odatda o'zbekiston doim tilga olinadi uh, bu hisobotda ham o'zbekiston haqida ma'lumot bormi bu hisobotda o'zbekiston haqida ma'lumot bor agar markaziy osiyoning beshta respublikasini oladigan bo'lsam o'zbekiston butun beshta mamlakatda o'n jurnalist qamoqda va ulardan besh nafari o'zbekistonda bular muhammadbekjon va yusuf ro'zamurodov bular ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yildan beri ya'ni mana o'n yetti yildan beri qamoqda saqlanadi o'zining jurnalist faoliyati sababli bundan tashqari dilmurod said qoraqalpog'istonlik jurnalist solijon abdurahmonov va yana bir ə, jurnalist bu uh, jamshid karimov o'zbekistonning uh, birinchi prezidenti marhum prezidenti islom karimovning jiyani uh, o'tgan yili o'zbekistonlik uh, to'rt nafar jurnalist bizni hisobotga kirgan edi o'sha uh, aytgan uh, besh jurnalistdan uh, jamshid karimov nomi o'tgan yilgi hisobotimizda yo'q edi lekin uh, so'nggi ma'lumotlarga ko'ra bu yil uh, noyabr oyida bizga ma'lum bo'lishicha aslida jamshid karimov ikki ming o'ninchi yildan beri uh, ruhiy uh, kasalliklar uh, kasalxonasida saqlanayotgan ekan uh, shuni biz aniqlagach uh, va bu uh, aynan uning jurnalistik faoliyati bilan bog'liqligiga ishonch komil uh, ishonch hosil qilgach uni ismini yana qayta hisobotimizga uh, kiritdik tashkilotning bunday hisobotlarni chiqarishdan maqsadi nima hibsdagi jurnalistlarga bundan hech foyda bo'lganmi foyda bo'lgan birinchi navbatda bizni tashkilot o'sha nomidan ma'lumki uh, jurnalistlarni himoya qilish bilan shug'ullanadi birinchi navbatda albatta jurnalist hibsga olinsa qisqa muddatga bo'lsa ham bir necha soatga bo'lsa ham hibsga uh, olinsa biz bundan xabar topgach uh, bong urishga harakat qilamiz uh, bayonot chiqaramiz o'sha uh, mamlakat hukumatiga uh, uh, rasmiylarga murojaat qilib agar uh, jurnalist haqiqatdan ham mehnat faoliyati uchun ya'ni jurnalistik faoliyati uchun jazolanayotganini va aslida buning ortida jinoiy yoki boshqa sabab yo'qligini aniqlagach biz uni himoya qilishga tushamiz va bunday hollarda ayrim hollarda misol uchun jurnalist hali o'sha sud bo'lmay turib sud hukmi chiqarilmay turib ham ozod etilgan hollari bo'ladi agar markaziy osiyo haqida gapiradigan bo'lsak men qozog'istonlik bir jurnalist ramazon yesigarovni ikki ming o'ninchi yilda juda katta xalqaro bosim natijasida ozodlikka chiqarilganini tilga olishim mumkin agar o'zbekiston o'zbekistonlik jurnalistlar haqida gapiradigan bo'lsak bu hali qamalmay turib sud qilingan foto jurnalist umida ahmedovani eslasangiz kerak bu uh, foto jurnalist ishi ikki ming o'ninchi yilda ko'rilgan va unga ham uh, jiddiy ayblovlar qo'yilgan edi lekin u uh, sud zalidan amnistiyaga tushib ozod etilgan edi o'sha yilda ya'ni uh, qamalmay turib uh, amnistiya bu albatta uh, ideal variant emas chunki uh, jurnalist o'z ishini bajarayotgani uchun jazolanmasligi kerak bu asosiy tamoyil lekin uh, umida ahmedovaning qamoqqa tushmay ozod etilishi ham uh, uning uchun uning oila a'zolari uchun juda katta yutuq bo'lgani aniq o'zbekistonda islom karimov o'limidan so'ng jiddiy islohotlar boshlangandek hatto bir siyosiy mahbus samandar qo'qonov yigirma to'rt yillik tutqunlikdan so'ng ozod etildi sizningcha nohaq qamalgan o'zbek jurnalistlarining ozod etilishiga umid bormi tashkilot o'zbekistonning yangi rahbari bilan aloqaga chiqdimi shu masalada albatta biz ham o'zbekistondagi so'nggi o'zgarishlarni vaziyatni kuzatib boryapmiz samandar qo'qonov haqidagi ma'lumotni men ham o'qidim bundan tashqari ayrim sobiq mansabdorlar ishda tiklangani yoki reabilitatsiya etilgani haqidagi ma'lumotlarni ham o'qidim albatta biz o'zbekistonning yangi hukumati yangi rahbariyati so'z erkinligi matbuot erkinligi tamoyiliga hurmat bilan yondashadi degan umiddamiz zotan bu tamoyil o'zbekiston konstitutsiyasi va o'zbekiston respublikasi qo'shilgan xalqaro konvensiyalarida ham muhrlangan gulnoza suhbat uchun rahmat shavkat mirziyoyevning prezidentlikka saylangani ko'plarga umid bag'ishladi umid qilamizki soxta ayblovlar bilan qamalgan muxbirlar tez paytda yana oilalari bag'riga qaytadi nyu yorkda joylashgan jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasining yevropa va markaziy osiyo bo'yicha tadqiqotchisi gulnoza said bilan suhbatni tomosha qildingiz men odil ro'zaliyev amerika ovozi efirlarida yana didor ko'rishguncha xayrlashib qolaman